Qish mavsumida Moskvadagi ko'plab O'zbekistonlik mehnat muhojirlari o'z yurtlariga qaytishadi yoki yangi yil sovg'a salomlarini xarid qilib vatanga yuborishadi. Xarid qilingan buyumlarni muhojirlar qanday qilib vatanga yuboradi va qaysi usul bilan? Bu savolga biz qiziqdik hamda kerakli javobni olish uchun O'zbekistonlik 2 yosh tadbirkor Ag'zam Karimberdiyev hamda Bobur Abdurahmonovlarga yuzlandik. Ag'zam va Bobur Rossiyaning Moskva shahrida Yumex nomli logistika kompaniyasiga asos solishgan va mazkur kompaniya 1 yildan buyon faoliyat olib bormoqda. Ular bizga kompaniyani ochishda qanday to'sqinliklarga uchrashgani, hozirgi kompaniya holati haqida so'zlab berishdi. Assalomu alaykum. Avvalambor hammaga ismi sharaf Karimberdiyev Azamjon Akmal Hoji o'g'li Yumex kompaniyasini asoschilaridan biri bo'lib. O'zi aslida student bo'lib turib, Yevropaga o'qishga ketish niyatini Moskvaga uchib kelganmiz. Moskvaga kelib, mana shu peshanayga nimalarni ko'rmadi. O'sha 3-4 kunlab mashinalarda o'qdi. Hostel degan joylarda. Shunaq kunlar bo'ldiki, haftaga 38 rubl qolib, 38 rublga 3 kishi bir hafta kun kechirganmiz. Bu endi musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan deganda o'ziga yarasha qiziq joylari ham bo'lgan. Bizda shu kelib qoldi musofir yurtga Moskva shahar juda katta. Shu Moskvaga kelib bundan oldin meni o'zi kasbim o'qituvchi ingliz tilidan dars berib kelganman. Filologiya fakultetini bitirganman. Lekin logistika sohasida Amerika kompaniyalarida dispetcherlik kasbida ishlab o'tganman. Va shunaqa fikr uyg'onmoqdiki, nimaga logistika ochmaymiz? Logistika hozirgi kunda O'zbekistonda uncha rivojlanmagan, lekin talabga juda ham g'ovjum. Talab bo'layotgan xizmat turlaridan biri. Ha, shunaqa bo'lib turibdi. Nimaga kompaniya ochmaymiz degan fikr uyg'ondi. Vaqtimiz bo'lib qoldiki, shu posolstvo orasida chorada yugur-yugurda bo'sh o'tirmasdan shu firmani orqasidan firma ochish. Boshda kelganimizda bitta o'ris, bitta muhojir bizga ishonmadi. Firma ochish juda ham mushkul, ayniqsa siz ne rezident bo'lsangiz, Rossiya fuqarosi bo'lmasangiz, sizga bu juda ham to'siqlar, deydi-yu, shu katta to'siqlarga duchor bo'lasiz. O'zingiz bilasiz, o'rislar muhojirlardan to'yib ketganmi, siz bilan juda qo'rs, qiyin aloqaga chiqadi. Lekin shunga qaramasdan, shu 25 ta yuristni boshini edi. Bora-bora hozirgi kungacha qadar o'zimiz ham yurist bo'lib ketishimizga sal qoldi. Bitta yurist orqasidan ikkinchi yuristga savol beraverib, beraverib. Men ismim Bobur Mirzo Abdurahmonov, Andijon viloyati Qorasuv shahrida tavallud topganman. 1990 yil armiyaga borgan bo'lsam, armiyada o'sha do'stim Azamjon uchratganmiz, o'sha birga xizmatda tanishib qolganmiz. Xarakterimiz bir-birimizga tushgan, chiqishib shu yerda birga xizmat qilib yurib, armiyadan keyin ham bordi keldi oilaviy do'stlashib hamma. Bir yil oldim kafeda o'tirgandan shunaqa aytib qoldilar. Avstriyaga o'qishga topshirdim dedilar. Men ham qiziqdim endi Yevropa baribir. Yevropani ko'rgisi keladi. O'qishga ham qiziqdimda endi. Avstriyaga ketamiz. Nima deysiz? O'shanda keyin ideya chiqdi. Moskva, через Moskva orqali topshiramiz, nima qilamiz? Boshladikmi bitta ishni, oxirigacha tugatamiz deb o'zimizga maqsad qo'yganmiz. Va bo'lmaydi bu ishlar, chunki konkurentlar ko'p, sizlarni sindirib qo'yadi. Biz ish narsaga quloq solmadik-da oxiri. Aytdim, og'a, ish narsaga quloq solmang, faqat davay bosinglik, xolisi yo peshani Allohdan tavakkal dedi. Boshladik, mana firmani ochib oldik. Firma ochishimiz ham juda oson bo'ldi. O'sha birinchi dokument topshirdik, yig'dik, hamma kerakli hujjatlarni yig'dik, firmaga topshirdik o'sha nalog inspeksiyaga va bir hafta ichida bizga firma ochib berishdi. Qisqa muddat ichida firmalarni yo'lga qo'yib o'zimiz kerakli shartnomalar tuzdik. O'zbekiston havo yo'llari orqali o'sha yuklarni jo'natamizdi va ular bilan dogur tuzganmiz, logistika kargo bilan. Shu prestavitelim O'zbekiston havo yo'llari Moskva degan. Shular bilan dogur tuzganmiz va brokerlar bilan dogur tuzib berdi bir qancha. O'sha hamma narsa qonun doirasida bo'lish uchun. Mana hozir o'zingizlar ko'rib turganlardek Domodedovo kargosi yetib keldik. Mana bugun O'zbekistonga ularni jo'natamiz. Hozir qabul qilish punktidamiz. Biz esa oformleyni qilishga yo'l olamiz. O'zimiz musofir yurtga kelib, shunaqa kompaniya ochib turib, bosqichlarga erishish deb o'ylayman. Biz juda ham kichikdan boshlaganmiz. Boshida ochayotganimizda ishonasizmi, yo'qmi? O firma Turgur ishxona ham bo'lmagan.
Endi bizning logistikiy kompaniya firmamizni ajralib turadigani bu o'zimizni O'zbekistondan kelib, o'zimiz o'zbeklar ochgani birinchi. Ikkinchi masala narx-navo. Narx-navo bo'yicha men o'ylashim bo'yicha, mana fikrim bo'yicha endi biz har kuni misol o'tiramiz. Bu sohaga kirish uchun biz oldin bozorni o'rgandik, ichki bozor, Rossiya ichki bozorini o'rgandik. Qanaqa narx-navo bizani yurtdoshlarimizga og'irlik qilmaydimi biz kiritadigan narxlar. Hamma narsani o'rgandik-da. Shu boshqa kompaniyalarni misol uchun olib o'tadigan Bu Pochta Rossiya, ZDEC bor, DHL bor, DPD ular endi dunyo miqyosi bo'yicha o'zini ish faoliyatini olib boradi bular. Ularning narxlari sal yuqoriroq bizani firmaga nisbatan. Bizani firma Rossiya bo'yicha hozircha ancha arzon firmalardan bittasi, chunki biz narxi ushlab turibmiz. Bora-bora mana shu 6-7 oy firma ochilganidan keyin 6-7 oy ichida bizda shu odamlar bilishni boshladi. Birinchi mijozimiz bu O'zbekiston elchixonasidan kirib kelib, mana sizlarga yuk, firma ekan, mana sinab ko'ramiz deb. Birinchi yukimiz shu 40 kilo bo'lsa kerak. 40 kiloni O'zbekistonga yubordi. Biz uchun bu prezentatsiya bo'lgandi. Hamma narsa tajribasini o'tgan, qo'rquvda qanaqa borar ekan, qanaqa yetib borar ekan, qanaqa olib chiqar ekanmiz. Lekin mana shu birinchisi asosiy shu yo'limizni ochib berdi. Shundan keyin sekin-sekin odamlar bilishni boshladi. Yumix nomi uni расшифровка deyiladi endi. Tarjimasi yuksak marra express cargo service. Bu ya'ni o'sha yuksaklik, balandlikka ko'tarilib, o'sha marralarni, yuksak marralarni zabt etib, express cargo bu tezkor o'sha pochta, o'sha kuryerlik xizmati. Bizani shu yerda musofir yurtda yurib, qiynalib bir sim, ikki sim qilaman deb, uyimga pul jo'nataman deb yurgan yurtdoshlarimizni aldanib qolmasligini yoki puliga kuyib qolmasligi uchun biz shu ishga ham kirishdik. Bir tarafdan o'yladik, Avstriyaga ketishni to'xtatib turib, shu ishga oxirigacha kirishdik. Mana xudo xolisi yomon emas. Boshlanish mana dekabr oyigacha xudo xolisi 15 ta отправка qilgan bo'lsak, qachti haftasiga 500-600 Başta tonna, bir tonnagacha ham chiqdi-da. Kichkina firma uchun bu katta bir yutuq-da. Katta ko'rsatkichlardan bittasi bu. Men keldimmi, shunchalik qildimmi, men oilam uchun keldim, xalqim uchun keldim bu yerda. Men o'zimni ko'rsatishim kerak. Men bir narsani ilib ketishim kerak, ishlab ketishim kerak deb yurtga o'z hissasini qo'shib turib, xalqqa, o'zimizni muhojirlarga, men ko'cha supurmayman, men tandirda non yopmayman, bo'ldi. Men shuni bilaman, boshqa narsani bilmayman. Musofir yurt hamma narsani o'rgatar ekan. Pastni ham ko'rsatar ekan, balandni ham ko'rsatar ekan. Hech qachon ortga chekinmanglar, doim oldinga qarab, maqsadingizga qarab yuringlar va shunda o'zingizlarni o'ylagan orzu niyatingizga yetasizlar. Maxsus Amerika ovozi uchun Timur Ali, Moskva.